Assalomu alaykum do'stlar. Bugun men laminat qo'yishni qisqacha bir ko'rsatib o'taman. Mana bu to'pli pol. Demak, laminat tagiga ham to'pli pol qo'ysa bo'ladi. Endi ulashlari to'pli pol masalasi boshqa masala. To'pli pol qo'ysa ham bo'ladi demak. Kerak joylarga qo'yilgan ko'rib turibsizlar. Mebel tushadigan joylar, kerak juda zarur bo'lmagan joylarga qo'yilmagan. Mana bu tomon laminatini qilib oldik. Birinchi muhim joylardan laminat aylanasiga 1 sm oralig'ida, mana laminat qalinligi 1 sm oralig'ida laminat qo'yilganda xonani hamma tomoni aylanasiga 1 sm dan ochiq bo'ladi. Bu 1 sm da plyontus keyin yopadi. Hamma tomonda 1 sm dan ochiq. Biron joy tiralib qoladigan bo'lsa, laminat sovuqda kichayib, issiqda kengayadigan xususiyati bor. Shuning uchun tiralib turib plotni qilinadigan bo'lsa, kunduz issiqda kengaygan payt o'rtashib ko'tarilib qoladi. Shuning uchun aylanasiga joy qoldirish kerak. Demak, men ko'rsatadigan narsam laminat qanday qilinadi. Yana bir eslatib o'taman. Men YouTube ga joylayotgan videolar bu narsani ustalarga emas, bu narsani endi ustachilikka kirib kelayotgan yo uy sharoitida o'zimiz uydagi laminatni o'zimiz qilamiz degan odamlarga ko'rsatyapman. Yana eslataman, yangilik, men bilmagan kamchiliklar bo'lsa, kommentariyada yozib qoldirasizlar. Manaki, demak, kafil bilan teppa-teng. Shuni hisobini olib, kafildan keyin bu yoq to'ldirilgan, kafildan keyin teng bo'lib tushyapti. Mana aylanasi sazor, tushunarli. Demak, laminatni qanday qo'yamiz? Laminatni ikki tomoni bo'ladi. Ikki tomoni deganim manaki uzun tomoni bor. Ko'rib turganlaringdek, va kalta, chiqib turgan kalta tomoni bor. Shuni uzun tomonini o'zingiz tomonga qoldirib teri boshlanadi. Chunki mana shunga kirishga, joylashtirishga qulay. Bu tushunarli. Demak, uzun tomoni o'zingiz tomonga, terilmagan tomonga chiqib qolaveradi. Keyin buni kirgizish uchun bir liniyani hammasini bir-biriga kiygizib chiqamiz mana. Mana kiygizib chiqilingan. Kiygizib chiqilishi qanday bo'ladi deyilsa, kiygizib chiqilish ham shu oddiygina bir-biriga kiradigan narsa. Kirgizasiz, tekis qilib mana uni enini to'g'ri qilib joylashtirasizda, bosib turib, asta qimirlatib turib joylashtirasiz. Joylashgandan keyin to'g'ridan nisbatan sal, tekisdan nisbatan sal bu tomonda egilib, o'rta sal do'ngpayib qoladi, o'sha to'g'ri bo'lgani bo'ladi. Lukka bitta liniyani hammasini bir-biriga kiygizib chiqqandan keyin mana bunday, demak, joylashtirish bu tomonni ko'tarib, mana ko'tarib turib kirgiziladi. Bu tomonni ko'tarib turib joylashtiriladi. Hammasi birdaniga. Agar uzun xona bo'ladigan bo'lsa, 2 kishi ishlagan ma'qulroq. Mana ko'tarib, ko'ryapsizlar, joylashyapti. Mana joylashdi deyarli. Lekin mana tomon hali tushgani yo'q, ko'rib turibsizlar. Tushgani yo'q, ko'tarilib turibdi. Ana endi buni tushirish uchun qo'l bilan tushirsa ham bo'ladi, molotok bilan, mana bu bilan ishlasa bo'ladi. Xuddi o'shandan kusokidan tayyorlab olingan. Bu tomoni kesilib, shunga kiradigan qilib qo'yiladi. Bu tomondan
qo'yamiz. Siljitamiz. Stik joyidan qo'yamiz. O'rtadan ham plotni o'tirguncha, zich o'tirguncha qoladi. O'zi yaxshi joylashgandan keyin uni uchi pasayib tekisib qoladi. Fix joylashdi. Ko'tarilgan joyi tushmasa, mabodo joylashdi, tushmayapti. Shuni tushiramiz. Bo'ldi. Shunday bo'lib davom etadi.